Assalomu alaykum do'stlar. Uzoq vaqtli tanaffusdan so'ng YouTube ga qaytish albatta yaxshi va qaytishimiz bilanoq bugundan o'sha yo'lga qo'yilgan buxgalteriya darslarini davom ettirishga harakat qilamiz. Hozirdanoq demak siz ADNS 803 O'zbekistonda keng qo'llanilayotgan buxgalteriya platformasidagi programma dasturini o'zbek tilida qanday foydalanish haqidagi mutlaqo bepul bo'lgan video darslarni bugundanoq siz ko'rishni boshlashingiz mumkin. Bu darslarni anchayin bilimi, malakasi, tajribasi mendan ko'p bo'lgan o'zimni tug'ishgan akam olib boradi va sizlarga bularni yuklab taqdim etib boramiz. Albatta buning uchun qanchayin bizni kuzatuvchilar ko'p bo'lsa, video darslar davomiyligi, har haftada chiqadigan yangi darslar shunchalik ko'p va ma'lumotga boy bo'ladi. Va mavzu oxirida, ya'ni dars oxirida esa o'zingiz tushunmagan barcha savollarni video ostidagi izohlar bo'limida qoldiring. Siz tushunmagan savollar bo'yicha ham kelgusi darslarda dars boshlashdan avval tushuntirish berib o'tib ketiladi. Albatta bu sizga foydali bo'ladi degan umiddaman. Demak, siz buxgalteriya ADNS kursini mutlaqo bepul shaklda Optimist Islom kanalida ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tinglovchilari. Bugundan boshlab Optimist Islom YouTube kanali orqali sizlarga ADNS dasturi haqida qisqa video roliklarni qo'yib boramiz va bu video roliklar sizlarga foydali bo'ladigan bo'lsa, biz bundan minnatdormiz. Demak, bugungi kunda O'zbekiston buxgalterlari orasida ADNS dasturining 3 xil varianti keng foydalanib kelinmoqda. Ulardan birinchi varianti ekraningizda ko'rib turganingizdek ADNS 7.7 dasturi hisoblanadi. Bu 1996-yilda O'zbekiston bozoriga kirib kelgan va hozirga qadar juda ko'plab hisobchilar tomonidan foydalanib kelinmoqda. Ayni vaqtda ushbu dasturning haqiqiy variantini topish juda ham qiyin hisoblanadi. Ikkinchi variant ADNS 803 varianti, ya'ni hisobchilar tomonidan hozirda eng mashhur va eng ko'p qo'llaniladigan dastur ADNS 803 dasturi hisoblanadi. Va uchinchi dasturimiz ADNS 3.0 redaksiya. 803 redaksiya bilan o'xshab ketadi, lekin ma'lum bir farqlari bilan oxirgi turdagi dastur hisoblanadi. Demak, ADNS 803 dasturidan boshlaymiz. ADNS 803 dasturiga kirish, ya'ni ekranimizda turgan maxsus belgi dasturchilar tomonidan o'rnatilib, bazalar yuklangandan so'ng yuzaga keladi va ushbu dastur belgisi orqali biz dasturga kirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Demak, ushbu belgini ustiga sichqoncha tugmasini 2 marta bosganimizdan so'ng asosiy menyu paydo bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Demak, bunda foydalanilayotgan korxonalarning nomlari bilan alohida shaklda paydo bo'ladi. Ushbu dasturimizning ushbu kirish qismida bizga tanishtirilishi lozim bo'lgan qismlar mavjud. Bu qismlar haqida to'xtalib o'tamiz. Demak, eng birinchisi ADNS предприятие bo'limi. Ushbu bo'lim orqali dasturga asosiy qismga kirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Konfiguratsiya qismi orqali esa dasturning konfiguratsiyasi, ya'ni настройка qismlariga, ichki dasturning o'zgartirish mumkin bo'lgan qismlariga yoki turli xil bazalarni yuklash, qayta yuklash amalga oshirish maqsadida kirishimiz mumkin. Добавить va изменить tugmalari orqali ushbu dasturga qo'shimcha baza qo'shish, ya'ni добавить qilish orqali, sozda qilish orqali, изменить qilish orqali esa ushbu turgan bazani o'zgartirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Настройка tugmasi orqali esa demak, sozlamalarni amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Demak, ADNS dasturiga kirish tugmasini bosib, dastlabki kirish qismiga o'tamiz. Dastlabki kirish qismida foydalanuvchilar sonidan kelib chiqqan holda o'zimiz uchun alohida foydalanuvchilar shaklini yaratishimiz mumkin. Bunda korxonaning hajmidan kelib chiqqan holatda dasturga kirish imkoniyatlarini chegaralash imkoniyatiga egamiz. Ya'ni bu yerda ushbu kichik tugmani bosish orqali dasturdan foydalanuvchilarning ro'yxatini ko'rishimiz mumkin va har bir foydalanuvchi uchun alohida parol biriktirgan holatda dasturda ularning foydalanish imkoniyatini chegaralash va ularni kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, parol terish orqali dasturning ichki qismiga kirishimiz mumkin. Dastur agar biz tavsiya qilib qolamiz, hozirgi paytda ADNS bozorida ya'ni qora bozor ham mavjud. Qora bozordan foydalanmagan holatda haqiqatda litsenziyaga ega bo'lgan dasturdan foydalanishni tavsiya qilamiz, chunki aynan o'sha pirating deydigan variantlardan foydalanish bu
xatoliklarga yoki hisobotlarni noto'g'ri tuzilishiga olib keluvchi dasturdan olib qo'yishimizga sabab bo'lib qolishi mumkin. Demak, mana asosiy oyna ochilganini ko'rishimiz mumkin. Bu asosiy oyna orqali, demak, hammamizga tanish oyna. Bu oyna orqali biz dastlabki ishimizni rejalashtirishimiz yoki dastlabki ishimizni amalga oshirishimiz mumkin. Demak, bu ADNS 803 dasturining umumiy ko'rinishi hisoblanadi. Dasturdagi ichki qismlarga alohida kirishdan avval dasturga bazani yuklash haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchimiz va bundan so'ng esa dasturning asosiy menyularini har biriga alohida dars ajratgan holatda kirib o'tishimiz mumkin. Demak, yuklash uchun nima qilishimiz kerak ba'zilarini? Yana boyagi ekranimizdagi asosiy oynaga kirib, konfiguratsiya menyusi orqali bazalarni yuklash amalga oshirishimiz mumkin. Yuklash nima uchun kerak? Yuklash biz bazalarimizni doimiy ravishda arxiv shaklida saqlab borishimiz kerak. Chunki turli xil force majeure holatlar bo'lishi mumkin. Svet o'chib qolishi, elektr energiyasidan uzilib qolishimiz yoki turli xil xatoliklar tufayli bazamizdagi ma'lumotlar o'chib ketishi mumkin yoki virus tushishi mumkin. Bu holatlarni oldini olish uchun tavsiya qilinadi hisobchilarga kun oxirida ishlarimizni yakunlagandan so'ng doimiy ravishda bazani ma'lum bir joyga arxivlab borishimiz kerak. Arxivlab borish uchun konfiguratsiya dasturiga kiramiz. Konfiguratsiya orqali o'zimizga biriktirilgan paroldan foydalangan holatda konfiguratsiya menyusini ochishimiz mumkin. Konfiguratsiya menyusi ko'pchilik hisobchilarga notanish, lekin bu asosan dasturchilar tomonidan foydalaniladi. Bu yerdagi ma'lumotlarni o'zgartirish va kiritish. Bizga hisobchilar uchun bilishimiz lozim bo'lgan asosiy qismi bu dastlabki kiritgan ma'lumotlarimizni yoki o'sha zaxiraga saqlab qo'yishimiz kerak bo'lgan ma'lumotlarimizni ko'chirib olish uchun zarur. Buning uchun biz dasturga konfiguratsiya menyusiga kirganimizdan so'ng uning ichida alohida bo'limlar mavjud. Shu bo'limlardan administrativniy degan bo'limga ochamiz va bu yerdan 4-da turgan Vigruska informatsionniy bazani bosamiz va bu orqali bizga joyni tanlash imkoniyati ko'rsatiladi. Qayerga saqlanib qilishimizni, demak, biz D diskimizga tanladik. Bu D diskimizdan Vencon dasturini ochdik. Venconda ADNS base degan joyga yoki Venconning ichiga nomini o'zgartirgan holatda, ya'ni bugungi kun 24-sentyabr bo'lsa, 24/09/2021-yil vaqtini ham kiritib qo'yishimiz mumkin. 19:02 holatiga deb turib, bazani загрузка qilib olishimiz mumkin va saqlanib tugmasini bosamiz. Bu o'zi avtomatik tarzda bazani загрузка qilishini ko'rishimiz mumkin. Demak, загрузка ishlari shu yerdan olib borilishini kuzatishingiz, o'rganishingiz mumkin. Endi keyingi ishimiz esa bu ma'lumotlarni agar bizning asosiy ma'lumotlar bazamiz o'chib ketgan holatda ushbu bazani qayta yuklash imkoniyatiga egamiz. Ya'ni ma'lum bir voqea sababli yoki ma'lum bir o'sha informatsion hujumlar sababli bazamizda xatolik yuzaga kelib qoladigan bo'lsa, demak, biz o'zimiz saqlab qo'ygan bazani ushbu dasturga qayta yuklash imkoniyatiga ADNS bazasi qayta yuklab bo'lingandan so'ng quyidagi holatda paydo bo'ladi, quyidagi menyu paydo bo'ladi. Ushbu menyudan paydo bo'lgan menyudan o'q tugmasini bosamiz va bizda saqlanib holatga o'tganini ko'rishimiz mumkin. Keyingi ishimiz, demak, qayta ma'lumotlarni bazaga yuklash. Ma'lumotlarni bazaga yuklash uchun yana administrativniy bo'limiga kiramiz va bu yerda endi Vigruska informatsionniy bazani pastida joylashgan загрузка informatsionniy baza qismini tanlaymiz va bizga qayerdan yuklashga ko'rsatiladi. Demak, bu yerda biz o'zimiz saqlanib qilib qo'ygan so'nggi bazani tanlaymiz yoki o'sha qaysi kungi baza bizga kerak bo'lsa, shu bazani tanlagan holatda загрузка ishini amalga oshirishimiz mumkin. Ya'ni bu bazani tanlab, открыть tugmasini bosamiz va sizda ekranda ushbu baza yuklangandan so'ng oldingi bazangizdagi ma'lumotlar o'chib ketadi degan mazmundagi yozuv paydo bo'ladi. Da tugmasini bosasiz va sizda ma'lumotlar bazaga qayta yuklanishini ko'rishingiz mumkin.